Assalomu alaykum, birodarlar. Mana bugun 2025-yilning 5 oktyabr kunida biza mana anorlarimiz, qishki anorlar pishgan holatlari, uzishga tayyor. Pastda telefon raqamlari qoldiramiz. Qiziqadiganlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yerda mana anorlar pishib boshladi. Mana bu anorlar, mana nimaga, mana, azizlar, juda ham donasi katta katta, serob, shirin, judayam qishda turadigan po'stlog'i qalin anorlarimiz. Ha, judayam juda katta kalibrda, sifatlarda ega. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.